Çünkü faaliyetimde biz ikinci Jahon Chempionatını koldan boy verdim. Hali yaşsız imkaniyet var. Yaşlığımız kalmadı ki. İmkaniyet var diyenimizde ben iki tane koyardım. Fakat terma jamoadan bu narsani talab qilish kerak emas. O'sha jahon chempionatiga saralash kelganda bu narsani talab qilib olish. O'sha bitta sonifa men o'ynamasa ham, yo boshqa o'ynamasa ham, 11 ta o'yinchi o'ynamasa, men 11 tasi o'ynaveraman. A bizda bitta o'yinchi yo'qligi bilan. Baribir bu narsani futbolchi sifatida biz his qilamiz. O'shaning uchun ham balkim yig'larmiz. Majburan kelganman ko'proq Sharjaga. Bu yerda futbol o'ynaganimdan ko'nglim to'lmaydi. To'g'risi futbolga kelsa umuman ko'nglim to'lmaydi. Sezgan bo'lsangiz, so'nggi jahon chempionatiga chiqa olmaganimizdan keyin muxlislarimizda shu O'zbekistonda futbol o'ldi degan fikr paydo bo'lib qoldi-da. Butun umringizni futbolga bag'ishlaysiz, lekin baribir xalqdan haqorat eshitasiz. Nima deb o'ylaysiz, o'zbek futbolini hozirgi kundagi 3 ta eng asosiy xatolari nimada? Qayerda xato qilyapti o'zbek futbol? Sizning shaxsiy fikringiz, subyektiv fikringiz. Bu tema ko'p ko'tarildi. Kimda joyi, hech kimda sardorligi kafolatlanmagan.